Biz yurgan yo'llar, biz borayotgan kasalxona, maktab va bog'chalar qanchalar yomon bo'lsa, televizor orqali ularning tashviqoti shunchalar kuchli bo'ladi. O'zbekiston xalqi salkam 30 yildirki televizor orqali jannat makon O'zbekistonni tomosha qilib keldi. So'nggi yillarda xususiy telekanal va internet saytlarini ko'paygani natijasida davlat telekanallarining auditoriyasi kamayib ketdi. Shu bilan birga odamlar arzon, sifatsiz targ'ibotlarga ham ishonmay qo'ydi. Telekanallarda reklama bilan shug'ullanuvchi tashkilotning ma'lum qilishicha, Sevimli, Milliy, Zo'r TV va Mening yurtim kanallari doim kuchli to'rtalikni boshqarib keladi. Vaqti-vaqti bilan ularning o'rni almashib turadi. Reytingga ko'ra xususiy telekanallar hech qachon davlat telekanallariga o'rnini bo'shatib bermagan. Shuningdek, siyosiy kanal deya tus beriluvchi O'zbekiston 24 kanali reytingning 19-chi yoki 20-chi qatorlarini band qilib keladi. Shunga qaramay, bu kanallar davlat e'tiboridagi ommaviy axborot vositalari hisoblanib, ular soliq to'lovchi aholi tomonidan moliyalashtirib kelinadi. Xo'sh, siz O'zbekiston davlat telekanallarini ko'rasizmi? Ko'pchiligingiz beixtiyor yo'q deb javob bergan bo'lsangiz kerak. Xo'sh, nega odamlar bu telekanallardan bezib ketyapti? Bu savolni byudjetdan milliardlab mablag'larni olib sarflayotgan ana shu telekanallarning rahbarlari ham o'zlariga berarmikan? O'zbek kanallarini ko'rmayman. Televizor ko'rmaymiz biz. O'zbekiston 24 kanali bilasizmi, qiziqarli voqealar takrorlanishi juda ko'p bo'lganligi uchun uncha kuzatmayman. Vaqti yo'q, asosan internetdan o'qiyman ma'lumotlarni. Televizor ham ko'rmayman, hech narsa ko'rmayman. Oynaga qaramaydilar-ku, televizorga qatta qaraydi. Xususiy telekanallarda oz bo'lsa-da, reallikka o'sha qaratilgan ko'rsatuvlar bor, xalqni oddiy xalqning hayotini yoritadigan. O'zbekiston 24 ta bunaqa narsa yo'q. 2022 yilda MTRK uchun byudjet mablag'idan, ya'ni soliq to'lovchilar hisobidan 560 milliarddan ortiq mablag' ajratilgan. Joriy yilda esa Senat tasdig'idan o'tgan byudjet hisobotida ana shu 560 milliarddan sal yana ham sal ko'proq mablag' ajratilishi kutilmoqda. O'zbekiston teleradio kompaniyasi tizimida 26 ta telekanal va 16 ta radio kanal mavjud. Ularning ichida O'zbekiston 24 telekanali uchun alohida o'rin berilgan va O'zbekiston 24 kanaliga ajratilgan mablag' boshqa telekanallarga nisbatan ko'proq. Buni ko'proq O'zbekiston 24 hukumatining davlatini, siyosatini, targ'ibotini amalga oshirishi bilan izohlashadi. Lekin O'zbekiston 24 va umuman davlat telekanallari davlat siyosatini aholiga yetkazib berayaptimi aslida yoki yo'qmi? Bu haqda Kamoliddin Rabbimovdan quyidagicha javob oldik. O'zbekistonda hokimiyatning ommaviy axborot vositalari orqali, ya'ni davlat ommaviy axborot vositalari orqali jamiyat bilan muloqot qilish darajasi nihoyatda past. Birgina misol, mana prezident yaqinda O'zbekiston xalqini yangi yil bilan tabrikladi. Hokimiyatga kelgan, demak, yili 2017-yil tabriklamagan, 17-yil uchun tabriklamagan, 17-yilni oxiridan 18-yildan boshlab tabriklagan, to'g'ridan to'g'ri murojaat qilib, ungacha tekst shaklida, yozma shaklida bo'lgan. Xo'p, mana keyingi 3 yilda birinchi rus tilida, keyin o'zbek tilida xalqni tabriklayapti. Meni bilganim, aniq bilganim, hokimiyatdagilar, hukumatdagilar, ya'ni prezident va uning atrofidagilar qanday o'ylayapti? Ularning o'ylashiga ko'ra, yangi yil kirishdan oldin bir necha soniya qolgandagi asosiy, demak, tabrik bu asosiy tabrik. Agar birinchi bo'lib o'zbek tilida tabriklab, oxirida soniyalar qolib yangi yil kirayotganda rus tilida tabriklasa, unda rus tili ustun bo'lib qoladi. Mana shu oddiy bir mantiqni jamiyatga tushuntirib bera olmayapti. Ular shunday o'ylaydi, lekin o'ylaganini jamiyatga chiroyli yetkazib bera olmayapti. Va bunday holatlar juda ham ko'p. Ya'ni hukumat har doim ham xato qilayotgani yo'q. Hamma qilayotgan ishlari xato va nuqson va kamchilik emas. To'g'ri qilayotgan ishlarni ham jamiyatga tushuntirib bera olmayapti. Ya'ni prezidentning matbuot kotibi bor, u diplomatik maqomda u brifing o'tkazadi va mana shunday kundalik jamiyatni bezovta qiladigan kunlab masalalarga prezidentning na matbuot kotibi, na bir mulozim, na biror bir davlat organi jamiyatning ijtimoiy tafakkuri, ya'ni jamoat tafakkuri, jamiyat tafakkuriga hokimiyatning qarashlari, qadriyatlari, loyihalari, ya'ni vision deydi,
Osha ular nimani ko'zlayapti? Qanday strategiya mavjud? Maqsad nima? Muddao nima? Geosiyosiy yoki siyosiy vaziyat nima? Va nima uchun masalan ikki tilda tabriklash bo'lyapti? Mana shuni savollarga chiroyli tushuntirib borish kerak. Butun dunyoda bor. Avtoritar davlatlarda ham bor, demokratik davlatlarni aytmasa ham bo'ladi. Lekin O'zbekiston hukumatı shu ishni hali yo'lga qo'ya olgani yo'q. Ya'ni yetarli darajada yo'lga qo'ya olgani yo'q. Xususiy ommaviy axborot vositalari uchun nisbatan yopiq bo'lgan, davlat telekanallari uchun ochiq bo'lgan rasmiylar va davlat tashkilotlari Komoliddin Rabbimovning fikricha davlat strategiyasini ham eplab jamiyatimizga yetkazib bera olayotganlari yo'q. Vaholanki aksariyat jurnalistlardan cho'chib turadigan hokimlar va rasmiylar O'zbekiston 24 mikrofoni uchun qo'rqmasdan dadil intervyu berib keladilar. Prezidentning rasmiy tashriflari ham davlat telekanallarining ishtirokisiz o'tmaydi. O'zbekistonda hukumat tomonidan moliyalashtiriladigan teleradio kompaniyalar hukumat va hokimliklarni aslo tanqid qilmaydi. Ular targ'ibot bilan shug'ullanadi. O'tgan 1 yil davomida davlat telekanallari va yangiliklarga ixtisoslashgan O'zbekiston 24 kanali Rossiya va Ukraina urushi haqida umuman ma'lumot bermagan. Shuningdek, O'zbekiston ichida ro'y bergan talofat va baxtsiz hodisalar haqida ham davlat telekanallari tezlik bilan xabar bermaydi. Ayrim baxtsiz hodisalar davlat telekanallarining nazaridan butunlay chetda qoladi. Huquqshunos jurnalist Karim Bahriyev davlat ommaviy axborot vositalarini moliyalashtirishni to'xtatish kerak deydi. To'g'ri, budjet puli ham xalq puli, biroq aholi o'zi boqayotgan davlat telekanallarini nazorat qila olayotgani yo'q. Davlat telekanallari amaldorlarniki, ayrim xususiy telekanallar esa oligarxlarniki. 36 million xalq esa ommaviy axborot vositalari borasida o'z ovoziga ega emas deydi jurnalist Karim Bahriyev. Balki ommaviy axborot vositalarini davlat va amaldorlar tomonidan to'g'ridan-to'g'ri moliyalashtirishni taqiqlash kerakdir. Bu borada media mutaxassis Beruniy Alimov qanday fikrda? U balki O'zbekistonda jamoatchilik telekanallarini ham sinab ko'rish vaqti kelgandir demoqda. Jamoatchilik ovi haqida gapiradigan bo'lsak, u tom ma'noda hali bizda shakllandib aytish qiyin. Chunki masalan chet el tajribasi bilan solishtiradigan bo'lsak, masalan oddiy Yaponiyadagi NHK da oladigan bo'lsak, ularning asosiy teleradio kanali har bitta xonadon eshigida, masalan u mahallada turadimi, o'sha yuqori baland binolarda turadimi aholi, har birtasining eshigida NHK yozuvi turadi. Ya'ni Nippon Hoso Kyokai ni qisqartmasi turadi. Bu degani nima? Ya'ni o'sha xonadon egalari NHK ga doimiy ravishda mana biz oyligimizda hammamiz nima to'laymiz-ku? Nalog, xuddi o'shanga o'xshab soliq to'laymiz-ku? Xuddi o'shanga o'xshab ular soliqdan tashqari o'zi iste'mol qilayotgan axborot uchun qaysir ma'noda soliq to'lashadi. Ya'ni pul to'lashadi bunga va u o'zini oqlayapti, masalan, Yaponiyani tajribasini oladigan bo'lsak-da, o'sha biz ishlab yurgan paytimizda bitta kichkina keysni eslayman, lekin ancha-muncha katta shov-shuvlarga sabab bo'lgandi. NHK'da oddiy ketayotgan bitta syujetni, kontentini ozgina o'zgartirishga, masalan, hukumat tomonidan emas, vazirliklar tomonidan emas, oddiy deputatlar tomonidan ozgina o'sha kontentini o'zgartirishga harakat bo'lganda, ancha shov-shuv bo'lganda, ancha skandal bo'lgan gap ochiq. Ya'ni xalq to'layaptimi? Pulni, demak, xalq o'sha o'ziga kerak bo'lgan sof, obyektiv informatsiyani, axborotni olishga haqqi bordi. O'shanchidan, masalan, qo'shnilarimizni olib qaraydigan bo'lsak, hali Markaziy Osiyoda, masalan, men ko'rganim yo'q. Rossiyada ham ommaviy axborot vositalarini jamoatchilik nimasiga o'tkazishga harakat bo'ldi, masalan, O'rtini, Obshestvenniy telekanal qilib qo'yishdi orada. Первый канал edi-ku. Первый канал O'rta bo'ldi, keyin yana qo'lidan kelmagandan keyin yana Первый канал bo'lib qoldi. Ya'ni Rossiya tajribasida bu o'zini oqlamadi qaysir ma'nodada, ya'ni o'zini oqlamagandan keyin yana Первый канал bo'lib qoldi. Endi O'zbekiston hududida axborot makonida baribir ham bu narsani hech bo'lganda tajriba nuqtai nazaridan biz sinab ko'rishimiz kerak. Bilamiz, masalan, odamlar, masalan, xalqimiz
o'zini tomosha qilayotgan yoki o'zi iste'mol qilayotgan axborotga pul to'lash imkoniyati ham bo'lmasligi mumkin yoki imkoniyati bo'lsa xohishi bo'lmasligi mumkin. Chunki hozir hamma tekin axborotga o'rganib ketishgan. Afsuski, bu tendensiya faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda. Vaholanki, tekin informatsiya degani, bilasizmi? O'sha tekin axborotni tarqatayotgan odamga o'zlari xomashyo bo'lishyapti. Vaholanki, odamlar uchun axborot xomashyo bo'lishi kerak. Biz tekin axborotni o'qirkanmiz, o'rganib qolar ekanmiz, biz o'zimizni o'zimiz sirtmoqqa ildirib berayotganimizni tushunmay qolamiz-da. Ba'zan qayerda bepul informatsiya, qayerda sensatsion axborot bo'lsa, o'shani o'qiyapmiz bugungi kunda. O'zbekistonda jamoatchilik nazorat qiladigan ommaviy axborot vositalarini yaratish mumkinmi? Bugun ko'p jabhalarda o'z ovozini ko'rsata olmayotgan, shu bilan birga biz siyosatga aralashmaymiz deyishni uddalayotgan aholi ommaviy axborot vositasini nazorat qila olarmikan? Yoki shu vaqtgacha biron marta omma oldida hisobot bermagan va jurnalistlar so'roviga yopiq bo'lgan Alisher Hajjayev boshqarayotgan davlat telekanallari ishlashda davom etaveradimi? Balki davlat, ilm, fan, tarix va bolalar uchun mo'ljallangan kanallarni moliyalashtirish bilan cheklangan ma'quldir. O'zbekistonda axborot siyosati bo'yicha javobgar tashkilotlar va hatto prezident administratsiyasida ham axborot siyosati bo'yicha shubalar bor. Ammo axborot siyosatidagi islohotlar qachon amalga oshadi? Davlat va amaldorlar yaxshigina targ'ibot mashinasiga aylangan davlat telekanalidan voz kecharmikan? Yoki siz o'z ovozingiz bo'lmagan davlat telekanallarini moliyalashtirishda davom etaverasizmi?